Asosan ushbu barnomada mana shu barnomani o'tkazganlar tomonidan bir qat'anoma ham o'qildi. Bu qat'anomada Afg'onistonning hozirgi hukumatidan o'sha ma'rif bo'yicha 1-sinfdan 12-sinfgacha o'zbek tilida o'sha ta'lif etilgan kitoblar keng miqyosda yana yetarli darajada chop qilinib, o'zbeklar yashaydigan maktablarga tavsiya qilinishi va Ittilot va farhang vazirligidan mana shu klassik shoirlarimiz, yozuvchilarimizning asarlarini qayta-qayta chop qilishi, Oliy ta'limot vazirligidan o'zbek o'sha fan turlaridagi o'zbek tili bo'limlarini qo'llab-quvvatlashlari ham talab qilinadi. Biz ushbu barnomada bir necha bo'limlarni ham nazarga tutdik, jumladan 4 unvon yangidan bosilgan kitobni ochilishi bo'ldi. Buning yonida kitob ko'rgazmasi bo'ldi. O'zbeklarga tegishli 27 qism oziq-ovqatlarning namoyishi bo'ldi. Rassomlik va naqqoshlik namoyishi bo'ldi. Bundan tashqari o'zbek kiyimlari va qolin va gilam namoyishlari bo'lib o'tdi. Biz bu barnomani yo'lga qo'yishimizdan asosiy maqsad o'zbek tilini rivojlantirish, farhangimizni va an'analarimizni boshqalarga ko'rsatish edi. Buning yonida biz viloyatlardan, Foryobdan, Jo'zjondan boshqa viloyatlardan ustozlarni chaqirgan edik. Ustozlar o'z chiqishlarida so'nggi yillarda o'zbek tiliga, o'zbek tilini rivojlantirish uchun ko'tarilgan odimlar ustida to'xtaldilar va ayni holda bundan keyin ham o'zbek tilini rivojlantirish davnaqi uchun muayyan so'zlarni, gaplarni tilga oldilar.